Niyat qilaman, agar sizga yoqsa, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz. Bismillah. Ushbu videoda ko'rayotgan ko'zlaringiz jannatda Allohning jamolini ko'rsin. Bismillah. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushingizda ko'ring, ushbu videoda ko'rayotganingiz singari. Bismillah. Sizning zurriyotingizdan Baytullohning bo'lajak imomlari chiqsin. Bismillah deb yozganingiz singari 10 yelkangizdagi farishtalaringiz savob daftarlaringizni to'ldirib tashlasin, do'stim. Qarang, siz uchun manfaatli reklama qilaman. Arab alifbosini bilmaysiz, lekin Qur'on o'qishni qalbingiz ila xohlaysizmi? Ko'rib turgan kitoblar 30 ga 2 Qur'onimiz bo'lib, bir tomonida tajvid qoidalariga xos holatda, mos holatda donalab arab alifbosida yozilgan bo'lsa, ikkinchi tomonda kiril alifbosida donalab kiril alifbosida Qur'onni haqiqiy o'zi yozilgan, ya'ni kim o'qilishi arab kiril alifbosida bo'ladi. Ko'ryapsizlar, Madina Qur'onga ishlatiladigan qog'ozlardan foydalanilgan. Qolaversa, QR kod orqali ruchkali Qur'onga o'xshab foydalansa bo'ladi. Kitobimizni mana shu videoda ko'rib turgan jannatiy birodarim uchun Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul bo'lib, xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin. Assalama.